uzru o'zini adasini shu holatga olib kelib maykalarni yirtib tashlagan odamdan men nima ham kutaman. Rovna esimda 2021-yili buvim o'tib qolganlarga bir hafta bo'lganda biz ishdan yo'ldan qaytayotganimizda bu bola kimdir telefon qilgan, Doston meni gostinitsadan olib ketgan degan. Shu payt gostinitsadan olib ketgan deyishganda, men bu odamga aytganman, siz yaxshi odam emas ekansiz, men sizga turmushga chiqa olmayman degan bir og'iz gapim uchun meni mashinaga yotqizib, eshiklarni quplab, Amirsoygacha kalimani qaytar buvingni oldiga jo'nataman xossani. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb qo'rqinchli ovozlarda kalima qaytartirib, даже men o'sha payt esimda ishtonimgacha xo'llab qo'yganman. Amirsoyda shunaqa urgan, даже it bo'lganda o'lib borardi o'sha payt. Hozir kommentariyada unaqa edi deyotgan odamlar yashamaguncha hech kim bilmaydi, даже men ham yashab bildim. Normalni o'g'limni sog'indim, ko'ri deyotgan odam mana xo'p zo'r ota ekan. Mana ko'rishinglar mumkin, yaxshi odam. Ikkita ojiza ayol turadigan, bitta yosh bola turadigan uy ruchkalarini sindirib shunaqa holatga olib keladimi sizlar aytinglar. Men shu paytgacha chidaganim, men shu paytgacha g'ing demaganim, men to'yga rozilik bildirganim bitta sababi postoyanno bu odam meni qo'rqitib kelgan. Yuzingga kislota sepib ketaman, yuzingni piskida tortib ketaman, chochingni kalga olib tashlayman, ko'chada avariya qildiraman, o'ligingni ham topa olishmaydi deb meni umrbod bu odam qo'rqitib bir umr ani o'ldirib qo'yar ekan degan vohimada yashayman. Hozir ham tagja shunaqa o'ldirib qo'ysachi deb qo'rqaman. Chunki mana ko'rib turibsizlar qanaqa holatlarga o'zi olib kelyapti.